Chakma olaymikin yoki fav olaymikin deb ikkilanib turgan akalarimiz. Ko'pchilik fav yaxshi emas deydi, lekin bu chakmanni favdan hozir nima farqi bor? Fav chakmanga nisbatan yoshi kattaroq. Chakmanimizda pult bilan ochiladi shtorkasi, a favimizda esa mana bu yerda spesial pultlar joylashtirilgan. Bu pult orqali ochsangiz ham bo'ladi va o'zingizni yoningizda olib yuradigan yana bitta pulti bor. 18 tonnaga mo'ljallangan, adashmasam. 18 tonnaga mo'ljallangan. Endi bizda bilasizlar, shoferlar ko'proq ham ortishadi. Masalan, 20 tonna ham, 23 tonna ham ortishadi. Muammo bo'lmaydi. Ikkalasida ham sotuvda tayyor turibdi, ko'rganingizlar deb bemalol aloqaga chiqib xarid qilsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasini kuzatuvchilari va obunachilari. Bugungi navbatdagi obzorimizda Chakma L3000 kabinasiga ega bo'lgan 9 metrli shtorkali variantimiz hamda Favjeka 6 kabinasiga ega bo'lgan bu ham 9 metrli shtorkali avtofurgonimiz. Bularni obzor qilishda bizga China Motors kompaniyasining sotuv menejeri Erkin aka yaqindan yordam beradilar. Assalomu alaykum. Xudo xolisa bugungi obzorimiz chakma olaymikin yoki fav olaymikin deb ikkilanib turgan akalarimiz uchun manfaatli bo'ladi. Birinchi navbatda chakmandan boshlasak, Erkin aka, bu chakmanni favdan hozir nima farqi bor ikkalasini? Farqlariga keladigan bo'lsak, birinchi bosqichdan dizaynni aytib o'taman. Chakmanda o'ziga yarasha dizayni bor. Favimizda undan ham chiroyliroq dizaynga ega. Hurmatli kuzatuvchilar, o'zingizlar ko'rib bitta baho bersangiz bo'ladi. Shaxsan meni fikrim, fav ancha chiroyli ishlangan. Dizaynlari, bakovoy oynalarini ham ko'rsangiz bo'ladi, faralari ham kelasini tashqi dizaynni solishtiradigan bo'lsangiz, fav meni nazarimda ancha chiroyli ishlangan. Motor qismi qanaqa bularni? Motor qismiga keladigan bo'lsak, bunda Vichay motori hisoblanadi, Euro 5, xohlagan turdagi gaz o'rnatsa bo'ladi. Favga keladigan bo'lsak, favni motori Yuchay hisoblanadi. Bunda ham Euro 5 hisoblanadi i bunga ham xohlagan turdagi gaz ustanovka qilsa bo'ladi. Demak, ikkalasi ham Euro 5 standartda. Ikkalasiga ham metan ham, propan ham o'rnatsa bo'ladi. Endi odatda metan o'rnatishadi. Bularda hozir mana yozib qo'yilgan o'ziga chakmanniki 270 ot kuchi, favniki 260 ot kuchi ekan. Demak, favga nisbatan chakmanniki ot kuchi ko'proq ekan. Xuddi shunday. Xo'p, yoqilg'i turlarida bakida ko'rib turibmiz. Chakmanniki kichkinaroq ekan. Ha, albatta chakmanda o'zini dizel baki 300 litr, favimizda esa 500 litr hisoblanadi. Ikkalasida ham AdBlue'si bor. Xo'p, endi buni shtorka tepa qismini ko'radigan bo'lsak, hozir men bitta narsaga e'tibor berdim. Ikkalasi ham adashmasam pultda ochiladi tepasi va bu yoq qismi nimada? Tashqisida. Chakmanimizda pult bilan ochiladi shtorkasi, a favimizda esa mana bu yerda spesial pultlar joylashtirilgan. Bu pult orqali ochsangiz ham bo'ladi va o'zingizni yoningizda olib yuradigan yana bitta pulti bor. Demak, ikkalasida hozir farqi favda tashqari, pultdan tashqari bu yoq narujni pulti bor. Tashqi qurilmasi bor. Bundan ochib yopsa ham bo'ladi, demak, ishlatib ko'rsa bo'ladi. Xo'p, ichki qismini ko'raylik. Endi bortlarning ichki qismini ko'rib o'tamiz. Keyin esa salon qismini ikkalasini ko'rib o'tamiz. Mana aziz aka, bort qismimizda zavodskiy obshivka qilingan. Bortimizda eni 240 hisoblanib, uzunligi 9 metr hisoblanadi va yana bortimizda yoritish chiroqlari o'rnatilgan. Ichlari ancha chiroyli ishlangan ekan. Ko'rib turibsizlar, zavodskiy obshivka qilingan etkanlarda boya aytib o'tganingizdek tepa qismi, ya'ni shtorka qismi pult bilan ochiladi. Mana videolarni qo'yamiz hozir. Endi fabrikani ham ko'raylik bittacha. Xo'p, aziz aka, mana fav avtofurgonimiz. Bu ham zavodskiy obshivka hisoblanadi. Faqat buni obshivkasi seriy rangda, ya'ni kul rangda bo'ladi. Bu adashmasam chakmannikiga nisbatan sifatliroq ham qilingan obshivkasi va farqi buni ichida bortda освещениесi, ya'ni chiroqlari yo'q ekan. O'lchamlari bir xil, lekin o'lchamlari bir xil. Bu ham 9 metrli hisoblanadi. Eni esa 240. Aziz aka, ikkita furgonimiz ham 2 mosli hisoblanadi. Ikkalasiga ham yumshoq balonlar qo'yilgan, bez kamerada balonlar o'rnatilgan va yaxshilab e'tibor berib qarasangiz, ramala
orasiga rezina qo'yilgan. Ikkitasiga ham shunaqa. Ikkalasida ham qo'yilgan ekan. Ikkalasida ham rezina qo'yilgan. Resorlari ham ancha baquvvat ekan ikkalasida ham. Hurmatli kuzatuvchilar, ikkala furgonimiz ham 18 tonnaga mo'ljallangan, adashmasam 18 tonnaga mo'ljallangan. Endi bizda bilasizlar, shoferlar ko'proq ham ortishadi. Masalan, 20 tonna ham, 23 tonna ham ortishadi. Muammo bo'lmaydi. Ikkalasida ham ramalari ancha baquvvat, bemalol yuk ko'taradi. Ana endi FAV kabina qismiga keladigan bo'lsak, birinchi navbatda rulimiz multirul, gidravlika, transmissiya qismi 8 pog'onali bunda ham, 4 ta povishni, 4 ta panijni. Undan tashqari monitorimiz bor, monitorda zadniy kamera ham ulangan. Bemalol orqaga yurayotganda ko'rib ketsangiz bo'ladi. Konditsioner, pechka hammasi bor. Bunda ham 3 o'rindiqli. Xohlasangiz buni ham chakmandagi bar sifatida foydalanib ketsangiz bo'ladi. Va bunda qulaylik taraflaridan yana bittasi chakmanda 1 spalniy bo'lsa, favda 2 spalniy. Tepada ham yotoq joylashgan va qo'l tormozi buni hamma biladi endi. Menga asosan yoqqan tarafi dizayni bo'ldi. O'rindiqlarini, chexollarini ham ko'rsangiz, o'zgacha mana qizil iplar bilan tikilgan, qo'l qo'yadigan joylarni ko'rsangiz ham mana kojada chiroyli dizayn bilan ishlangan. Oyna ko'tarishlarimiz har doimgidek avtomatik, sentr zamok bor, tablosi ham o'ziga yarasha chiroyli dizaynda ishlangan. Va tepa qismiga keladigan bo'lsak, salon yoritish chiroqlari bor albatta va tepada 3ta polkamiz bor. Uzoq yo'lga qatnaydiganlar bo'ladigan bo'lsa, masalan, oziq-ovqat bo'ladimi yoki o'zini qanaqadir narsalarni bemalol tepaga joylab qo'ysa bo'ladi. Undan tashqari bu tarafta ham, passajir tarafta ham 2ta polkasi bor alohida. Bu yoqqa masalan hujjatlarni hisob qo'ysa bo'ladi. Chakman avtofurgonimizning kabinasiga kelsak, gidravlika rul, o'zgacha dizayndagi tablo, 8 pog'onali richagimiz, undan tashqari interyer vobshe go'zal. Monitor qo'yilgan, monitorga bemalol zadniy kamera ulangan. Undan tashqari avto ko'taradigan elektronli oynalar, qishda istadigan pechkamiz, yozda sovutadigan konditsionerimiz bor. 2 xil qo'l tormoz mavjud. Undan tashqari chakmanimizda avtonomka mavjud. Mana o'rtoqlar, ko'rdinglar, qo'ldan kelgancha imkon boricha ikkalasini ham bir-bir bilan solishtirib, obzor qilishga harakat qildik. O'ylaymanki, sizlarga yoqadi. Ma'lumot o'rnida shuni aytib o'tmoqchimanki, ko'pchilik FAV yaxshi emas deydi, lekin FAV chakmanga nisbatan yoshi kattaroq. Chunki FAV 1953-yilda ochilgan bo'lsa, zavodi chakmanniki 1968-yilda ochilgan. Ya'ni FAV bunga nisbatan oldinroq ish faoliyatini boshlagan. Shu narsani ham hisobga olish kerak. Endi narxlari, to'lov usullari haqida keladigan bo'lsak, pastda nomerlar qoldirganmiz. Call center'dakini ham va Erkinni o'zini ham nomerlarini qoldirganmiz. Kimga shunaqa texnikalar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Erkin, to'liq ma'lumot berasiz. To'liq usullari va grafiklarini tashab berasiz so'ragan odamlarga. Bemalol telefon qilsalar bo'ladi. Sotuvda tayyor turibdi, ko'rganinglar deb bemalol aloqaga chiqib xarid qilsanglar bo'ladi.